Bunaqasini hali ko'rmagansiz. Orqa paneli orqali siz bilan gaplashadigan smartfon. Bu yangi Infinix Note 60 Pro va uning Matrix display paneli. Bu yerda flagmancha 144 Hz yangilanish tezligiga ega 1.5K AMOLED ekran o'rnatilgan. Orqa panelda esa bildirishnomalar, musiqa va hatto pikselli jonivorlar uchun butunlay sozlanadigan interaktiv ekran bor. Bu smartfonning ichida yangi Snapdragon 7S Gen 4 protsessori AnTuTuda 1 milliondan ko'proq ball to'playdi. Yakuzaning aytishi bo'yicha, PUBG'da bemalol 90 FPS da o'ynasangiz bo'ladi. Eng asosiysi esa 6,5 mAh soatlik batareya. 90 vattli quvvatlagichda atigi 16 daqiqada 50% gacha quvvat oladi. Sovg'a sifatida esa komplektda 30 vattli MagCharge magnitli quvvatlagich ham bor. Agar sizga qayrilgan ekran va ingichka korpus yoqadigan bo'lsa, Note Edge ga qarang. Bu dunyodagi birinchi Dimensity 7100 chipli smartfon. Juda ham ixcham, ingichka va eng asosiysi, bu yerda ham 6500 mAh soatli batareya turibdi. Infinix yana o'rta segmentni portlatdi. O'zbekiston bu modellar sotuvga chiqqan dunyodagi birinchi davlatlardan biri bo'ldi. Siz qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Matrix panelli tekis ekranmi yoki Edge? Izohlarda yozib qoldiring.